Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi maxsus eksploatatsiya montaj bo'limi xodimlari tomonidan yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash, piyodalarning erkin va xavfsiz harakatlanishlari maqsadida Qarshi shahri hududidan o'tuvchi A380 avtomobil yo'lining 58-kilometri, ya'ni viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasi ro'parasi piyodalar o'tish uchun mo'ljallangan joyda navbatdagi svetofor qurilmasi o'rnatilib, ishchi holatga keltirildi. O'rnatilgan svetofor kesishgan joylarda piyodalar o'tish belgilari hamda yo'l chiziqlari chizishlari olib borildi. Ma'lumot o'rnida shuni aytib o'tish kerakki, viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi maxsus eksploatatsiya montaj bo'limi xodimlari tomonidan boshqarma tashabbusi bilan joriy 2023 yil boshidan buyon viloyat hududidan o'tuvchi avtomobil yo'llarida 31 dona svetofor qurilmasi o'rnatilgan bo'lib, aynan 14 dona svetofor qurilmasi piyodalar o'tish joylariga o'rnatildi. Bu kabi olib borilayotgan sayi harakatlardan maqsad shuki, kelgusida yo'l transport hodisalarining oldini olish hamda harakat qatnashchilarining yo'l qoidalariga amal qilishlarini ta'minlashdan iboratdir.